Lekin eng muhimi qalbimiz keng. Eng muhim operator bor. Men roparamda. Kayfiyatimni ko'tarib turadi. Har gal quvonchga to'lmoqchi bo'lsam sizga qarayman. Biz Zuhriddinni biz jannatga olib oldik. Qizlar orasida jannat deyishadi-yu. Xush kelibsiz Zuhriddin. Ko'rganimdan xursandman. Men xursandman sizni ko'rib turganimdan. Siz bugun va bugun o'zlaringizni chiroyli tanishtirsinlar menga. Necha milliardli sostayangalari bor shularni bo'lishin. Biz ustad shu olganmiz. Bu kishini ko'rmaganman. Prosta tanishsiz. Ism Nazira. Nazira. Sizlar sohalaringizga qiziqqanim uchun sizlarga shogird bo'lish qolmadim. Qolaversa qo'limizdan kelsa biz ham sizlarga o'xshagan insonlar bo'lsak. Yordam va ehtiyojlarga yordam qilsak. Sizlarda olgan bilimimizni ularga yetkazsak deymiz. O'tgan, qolib ketgan darslar nima qilasiz? Videolar bor-ku? Bilib turadilar. Bilamiz. Yaxshi, kim shug'ullanyapti? O'sha mashqlar bo'yicha? Harakatdan. Siz ham bilmaysiz. Yo'q, bilasizmi anu videolar? Aynan. Har bir mashqlarni bajaryapsizmi? Nafas olish mashg'ulotlari, artikulyatsiya. O'zim uyda turaman. O'zi nafas olish mashg'ulotini bajarasiz. Bajaraman uyda. Modiysiz. Bilasiz qanaqa yashash. Faqat bitta narsa deb, prosta tak Men hozircha ulgura olmayapman, chunki men bu yoqda uyga usta solib, kiyib o'qish boshlab oldim-da. Usta uyga borib qotgan kishi bo'lganini bilasiz. Mayli, sertifikat qilamiz deya o'ylayman. Sertifikat qilamiz. Xohlaysiz, lekin naqd ajratasiz, bilasiz. Ha, yo'q, uni qilamiz. Endi baribir. Ustak bo'lsa. Bu yana uchta farzand. Yo'q. Doktorni so'rdi. O'sha uchta farzand bilan zo'r-da. Har gal urushayotganingizda artikulyatsiya mashg'ulotlarini bajarib urushasiz. Ichingizdan ana nafas olib diafragmadan gapirasiz. Bu eng zo'r mashg'ulot bo'lib bilan bo'lsa. Odamlar kim bilan gaplashib bilmayapti? Mana sizda shuncha odam bor ekan, ha? Qanaqa nimada qiyin bo'yapti? Qaysi mashg'ulot qiyinroq kechyapti? Kimga? Men mashg'ulotlarni qiyin deb aytolmayman, chunki post mahoz azkinagina qiynalgan vaqtim hozir sal meni qiynab turibdi. Bu mashg'ulot. Maladesiz. Maladesiz. Sevara siz eshitamiz. Qaytarganimga to'xtalsam, lekin qiyinchilik yo'na biroz yaxshi tarafga o'zgarish. Kirishimli bo'lishga harakat qilaman. Ishlasa qiyin bo'lmayaptimi? Misol uchun o'sha qaysidir mashqni bajarish. Yo'q. Yo'q-a? Mashqda bo'lmayman, lekin diafragmada o'zimdan ko'nglim anaqa bo'lmayapti. Bo'lmayaptimi? Ovozingizni baland gapirayotganda o'sha chiqmayapti-a, o'sha diafragma? Yetmay qolyapti. Ko'proq bajarishingiz kerak bo'lmasa. Unlilarni otyapsizmi? U shularni. Bu ta mumkin ki. Devor. Diqqat bizda. Shunday qilib. Hamma bizga qarasin. Xor bo'lmaydi. O'qishingizmi? Qaray qilib ko'ring. Vaqtirsam hozir. Bu ta tarqab ketar ekan ovoz, ha? Chiqmayapti. Jarangdor chiqoring. Yo'q, tomoqqa ketib qoldingiz. Diafragmadan chiqish kerak. Diafragmadan, ha? Vay farqi yo'q, qo'yavering. Mana shu ham bizani yengish. Uyda mana shu nasi bir ishi ham yo'q bizda. Artikulyatsiya mashqlariga qiynalmayman. Artikulyatsiya o'zi qiyin emas, faqat unga muntazamlik kerak. Qancha bajarsangiz, shuncha so'zlaringiz, talaffuzlaringiz chiroyli chiqadi. O'sha mashqga degan videolarga qarab-qarab, anaqa qilib qilsam, masalan, keyin anaqalarni bergansiz-ku mashqlarni, til mashqlarini, ularni ham qilsam İçimden çıkanını sezaman oxirigacha bora olmayman. Oxirigacha bora olmayman. Masalan, yana mashq qildim, niqobdagi ovoz. U mashq qilmaganmiz, ha? Yo'q. Unaqasini qilmaganmiz, ha? Yo'q. Siz qaysi mashqlarni bajaryapsiz va qaysi nimasi sizga qiyinroq? Endi nafas olish mashqlarini bemalol bajarar ekansiz. Bajaraman nafas olish mashqlarini. Anaqa anamcha qiynalmayman. Anaqa r harflarini aytdingiz-ku, r-larni. Eto demak o'tgan safari ovozni uyg'otish uchun ko'rayapman hozir. Batar ko'rayapman. Maychi. Zo'r. O'zi ovozingiz juda chiroyli ekan Zuhriddin. S. Keyin anu yetgandim. Esingizga kimda o'xshayapti? Mushuk bilan kuchuk bor edi.
bordi, keyin mana shu shunday ishlash kerak. O'sha qizni qilganimda qornimgacha sezaman. A, kuchu unaqani kimday o'xshavadi? Unaqasi. Aizgina qiyin bo'ladi. Aizgina qiyin bo'ladi. Shu ko'pchilikda o'xshamaydi-da, yana qiynalishadi-da. Lekin yaxshilab bajarsanglar birga, keyin sizlarda men darsim tortinish bor-da sizlarda. Hammasini yig'ishtirib qo'y, bemalol bajarishingiz kerak. Hozir endi tushunaman, hammani e'tiborini qaratmang. Lekin o'tda o'tirganimizda deb o'zimizni bo'lamiz-da. Bemalol bajarishingiz kerak-da. Shu qilganingizda shu mana mashtingizga tushish kerak ovoz. Keyin ovoz tushirishimiz kerak. Chunki ovoz bo'lmasa tomoqdan qolib ketadi. Yoki esingizda bo'lsa tilni tanla yumshoq tanlaga qo'yib, pastga tushirish. Qo'pol bilaman, xunni bilaman, lekin samarasiz yo'q. Tushirishimiz kerak. Qani tilimizni yumshoq tanlaga qo'yamiz. Ochiladi. Ochiladi. Pastga tushiramiz. O'xshavatim ko'rasiz? O'zingizga o'xshavatim, qaraq pastga tushayotganini his qilasizlar. Vibratsiya bo'lishi kerak mana shu yerda. A? O'xshavatda. Keyin hozirgi mana niqobdagi ovoz. Masalan, mana hozir gapiryapman, mana diafragmani qo'shdim. Endi esa niqobdagi ovozim. Jarang sochishni boshladim boshqacha. Mana shuni bo'lishi uchun, mana shunaqa jarang sochishingiz uchun, ya'ni e'tiborni niqobga chiqarish uchun ovozni ma'lum bir mashq hozir aytganimdek. Tasavvur qilasizlar, mashina ko'prikdan o'tib ketyapti. Bu hamma biladi qilishi. Va bom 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 qilganingizda ovoz bu yoqqa keladi. Bu o'xshamasa qarang, bunday chiziq qilasiz. Bunday. Bunga o'xshar ekan. Ha, bom. Bu qoldi endi. Bom. Qitig'i kelishib kelyapmiz. Kimga o'xshadi? Bom. Bom. Voy, qo'shiq aytmay qo'ydi, o'zingiz kirib keldingiz. Voy. Assalomu alaykum. Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Men ekoparkniki aytmadinglar. Biz tayyorgarlik qilib kelardik. Voy, siz bilmaymidingiz o'tgan safar? Assalomu alaykum. Aytdik-ku? Qanaqaga kelmadingizmi guruhdagi? Qo'rqib qo'ygan edi qachon? Sizga qarab keldingiz. Biz ana qo'l bilan keldik, bor-ku, sharmanda narsa yo'q. Yo'q, mehr bilan keldingiz. Shuning o'zi yetadi. Sizga rahmat. Voy.